tushda barq ko'rishning ta'birlari. Inson tushida barglarni daraxt ustida ko'rsa, bu tush ko'ruvchining fe'l atvorini anglatadi. Agar daraxtdan yashil barglarni uzib olsa yoki kimdir unga bersa, tush ko'ruvchining fe'l atvori xush va soz ekaniga ishoradir. Agar daraxtdan yangi bargini uzib olganini ko'rsa, bargining miqdoriga muvofiq pul topishini bildiradi. Ulamolarning aytishlaricha, shirin mevali daraxtlarning bargi tush sohibining xulqi yaxshi ekaniga, achchiq mevali daraxtlarning barglari esa xulqning yomon ekaniga dalildir. Ta'birchilarning aytishlaricha, mevali daraxtlarning barglari pul va oltinni bildiradi.